Mana hozir yana bitta ishni yakunlash arafasidamiz. Mana teshdik o'sha yerdan. Trubalarimizni o'sha uyni tagi bilan, uyni tagi bilan olib o'tib ketyapmiz. Mana burchatkalar tagi bilan o'tyapti. Mana стяжка lar. Qarang, hech bolaga tegilmadi. Mana shu holatda mana o'tib ketdi. Mana шланга miz uchi. Shu tashqarida шланга ni uchi. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, akalar, bemalol chiqaverasizlar. Mana nomerimizni yozib qo'ydik. Xudo xohlasa, telefon qilib shunaqa qilaverasizlar. Aloqaga chiqaverasizlar. Telefon nomerlarimiz 88lik 965 45 45 99.